Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, YouTube kuzatuvchilari. Bugun 25-avgust 2026-yil. Bugun sizlarga Urganch paxtakardan bir bosh limuzina gibrid o'kitcha qo'yib beramiz yana. Xushro'y, keyfli vajina. O'kitchamiz hali endi 6 oylik oldi, ko'rib olaverasizlar o'jakni bo'ylari 1.5, 1.10 shunday chiqadi. 1.10 dan sal ziyodroq. Yana o'jakimizning keyinlari sifatli vaj bo'g'im-bo'g'im bo'lib ketgan zamonning keyinlari ayonman. Ko'rib olaverasizlar o'jakni. Sifatli vaj 6 oylik. Yeb ichishlariga garantiya beramiz, kasal sog'lana javob. Molimiz yemasa, ichmasa qaytib olamiz. Ko'rib olaverasizlar. O'kitchamizni bahosini keladigan bo'lsak 20-25 million deb o'tiribmiz. 18 million Xorazm bo'ylab dostavkasi bepul. Yana ustunda kelishadigan yeri bor. Telefon etib kelaveringlar. Yana o'kitchani ko'rib olaverasizlar. Sifatli vaj. Bo'ylari 1.10 dan kam emas, xudo xolasa. Yana shu bilan videomiz tamom. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Bizani kuzatishda davom etinglar. Kanalimizga obuna bo'linglar. Videoga like bosib, kommentariy yozishni unutmanglar.